Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körmeler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşçülerine karşı alımız. Ben Abdullah Yalğun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya gün tertibindeki en muhim haberlerini huzurunla sunumuz. Qaynam sizde kıtanlar ekranımız olsun. Xi Jinping tuyuqsiz Ürümchiga berib, irqiy qirg'inchilik siyosatini qayta ta'kidladi. Xitoy rejimi raisi Xi Jinping kesak oltin davlatlarining 15-chi qitimliq boshliqlar uchrashuvidan qaytib, 26 avgust Ürümchiga borgan bo'lib, uning bu tuyuqsiz ziyorati diqqat qo'zg'imoqda. Xitoy tashviqot organi Tangritog' to'rining aloqador xabarida ma'lum bo'lishicha, Sharqiy Turkistondagi irqiy qirg'inchilikning bosh jinoyatchisi Xi Jinping oldingi hafta kesak oltin davlatlarining 15-chi qitimliq boshliqlar uchrashuviga qatnashgan bo'lib, qaytib kelgandan keyin 26 avgust tuyuqsiz Ürümchiga borgan ve Sharqiy Turkistonda davomlashtirib kelayotgan terror siyosatlarini davomliq kuchaytirish kerakligini ta'kidlagan. Xi Jinping Ürümchida ochilgan yig'inda atalmış Uyg'ur avtonom rayonlik hukumat va ishlab chiqarish qurilish diviziyasining xizmat dokumentini anglab chiqqan va Sharqiy Turkistonning Xitoyga nisbatan muhim strategik ahamiyatga ega ekanligini alohida ta'kidlagan. Xi Jinping Sharqiy Turkistondagi irqiy qirg'inchilik siyosatining davomliq kuchaytirilib ijro qilinadiganligiga ishorat qilib, atalmış Xinjiangni madaniyat orqali oziqlantirish, Jonghua millati o'rtaq gavdasi engini mustahkamlash, muqimlikni kuchaytirish, terrorlik va bo'lg'unchilikka qarshi turishni kuchaytirish, islom dinini xitoychilashtirish, qonunsiz diniy faoliyatlarni tuzash qatorliq terror siyosatlarini davomliq kuchayib ijro qilish kerakligi haqida jar solgan. Xi Jinping yig'inda yana irqiy qirg'inchilik jinoyatini yashirish uchun saxta tashviqot harakatini davomliq kuchaytirish kerakligiga ishorat qilib, atalmış ijobiy tashviqotni kuchaytirish, qaratmili qoldi turlik saxta ommaviy fikr, salbiy ommaviy fikr, ziyonli so'zlarga raddiya berish, davlat ichi sirtidagi sayohatchilarni sayohatga kelishga ilhomlantirish qatorliqlarini ta'kidlagan. Xi Jinping 2014 yili Sharqiy Turkistonni ziyorat qilgandan keyin Sharqiy Turkistonda sistemalik irqiy qirg'inchilik va jazo lagerlariga qamash harakati jiddiy ijro qilinishga boshlangan edi. Aradan 8 yil o'tib, 2022 yili 7 ayda Xi Jinping Ürümchini tuyuqsiz ziyorat qilib, irqiy qirg'inchilik siyosatining kutgunidek ijro qilinganligini, shundoqli davomliq kuchaytirish kerakligini ta'kidlagan edi. Aradan bir yil o'tibla uning Ürümchini qayta ziyorat qilishi xalqaro jamiyatning diqqatini qo'zg'imoqda. Argentina prezident nomzodlari kesak oltin davlatlariga qo'shilishga qarshi chiqdi. Argentinaning kesak oltin davlatlari guruhiga qo'shilish qarori davlat ichida kuchli noroziliqqa duch kelgan bo'lib, o'ktichi partiyalarning ikki prezident nomzodi bu qarorni qo'llamaydiganligini bildirdi. Fransiya xalqaro radiosining 27 avgustdagi xabarida bildirilishicha, Argentinadagi asosliq ikki o'ktichi partiyaning prezident nomzodlaridan Javier Milei va Patricia Bullrich Argentinaning kesak oltin davlatlariga qo'shilish qaroriga qarshi ekanligini bildirishgan. Javier Milei bu haqdagi qarashini o'tirg'i qo'yib, Argentina hukumatining faqat tinchlik, erkinlik, demokratiya va erkin savdoni qo'g'daydigan davlatlar bilan munosabat o'rnatadiganligini, ammo kesak oltin davlatlari guruhidagi bir qism davlatlarning bu yo'lda emasligini bildirgan. Patricia Bullrichning ishbadisi texamu kaskin bo'lib, agar prezident bo'lib qolsa, kesak oltin davlatlari guruhiga hargiz a'zo bo'lmaydiganligini ta'kidlagan. Kesak oltin davlatlari guruhi Xitoy, Rossiya, Hindiston, Braziliya va Janubiy Afrikadan iborat 5 davlatdan tarkib topgan bo'lib, oldingi hafta 15-chi navbatlik boshliqlar uchrashuvida 2024 yili 1 ayda Saudiya Arabiston, Iran, Argentina, Misr, Efiopiya va Arab Birlashma Xalifaligining kesak oltin davlatlari guruhiga a'zo bo'ladiganligi e'lon qilingan edi. Yaponiya bilan Xitoy o'rtasida boyqut ziddiyati boshlandi. Xitoyda Yaponiyaning Fukushimadan radioaktivlik bulg'anma suvini dengiz okeanga quyib berish planini boyqut qilish haqidagi chaqiriqlardan keyin Yaponiyaning poyichiga tez sur'atda tövallidi. Bloomberg to'rining bugungi xabarida bildirilishicha, Xitoyning Yaponiyani boyqut qilish chaqiriqidan keyin Yaponiya shirkatlarining bo'libmi Xitoyning ehtiyoji yuqori shirkatlarining pay bahosi zo'r darajada tövalligan. Xitoydagi bir qism to'r suhbat guruhlarida Yaponiyada 2011 yilda yuz bergan yer tebrashdan keyingi dengiz toshqini sababidan ziyonga uchragan Fukushima Daiichi yadro elektr stansiyasining radioaktivlik bulg'anma suyining quyib berilishini boyqut qilish chaqiriqi qilingan bo'lib, to'r supisida Shiseido, Panasonic, Uniqlo va Mitsubishi qatorliq shirkatlarni boyqut qilish chaqiriqi o'tirg'i qo'yilgan. Buning bilan Tokiodagi shaxsiy asrash mahsulotlari ishlab chiqarguvchi Shiseido'ning pay bahosi 3.10
3% tövənləb, 5 aydın boyanqı ən tövən səviyyəgə çüşüb qalğan. Bloomberg'nin sallıq məlumatlarına qarğanda Xitay bazarı şirkətinin umumi kiriminin 30%-ni igiləydikən. Parkisit şirkəti Takashimaya'nın pay bahası 5%-ni köpürək çüşüb getkən bolsa, ayaq satqıcı ABC Mart'nın pay bahası 3%-ni köpürək çüşüb getkən. Aldınqı həbdə Yaponiya radioaktivliq paskın üzünü dəniz okyanğı qoyub birişki başlağan deyikən, Xitay Yaponiyadan barlıq dəniz məhsulatlarını import qilishini toxtatqan idi və Xitay Taşqı İşlər Ministerliği bayanat elan qılıb bu xatalıqni tüzdüşünü tələb qılğan idi. Amerika Saudi Ministeri Xitay ziyarətini başladı. Amerika Saudi Ministeri Gina Raimondo dünyadaki iki çoğun iqtisadi gavdinin Saudi alaqısını küçəytiş və Amerikanın dövlət bixatirlik Saudi tədbirlərinin münazir tələb qılmaydıqanlıqını cəkarlaşını məqsəd qılğan 4 günlük Xitay ziyarəti üçün Beijing'a gəldi. Amerika Avazı'nın 27 Ağustos'taki haberde bildirilişe, Raimondo Beijing'de Xitay Saudi Ministerliğinin əməldarı Lin Feng tarafından kütüvelenğan bulup, kütüvelişte Amerikanın Xitay'da duruşluq baş elçisi Nicholas Burnism'ı bar ikən. Onlar Şanghay'a bir işten burun, Düşembe ve Seyşembe günleri Beijing'de Xitay əməldarları bilen iki taraflık uçuruşu ötküzüdükən. Ve baş elçi Nicholas Burnes söhbətlerde Raimondo'a həmrah buludukən. Amerika növbette iştibaqdaşları bilen həmkarlaşıp Xitay'nın ilgar yerim ötküzgüçke erişişini tosmaqda. Bunun bilen Xitay'ın dağınlıq özək şirketi Mikron Teknologiya şirketinin məhsulat setibilişini çekilip, mintizgı dəlillənməgən istatistiki xizməti üçün hücum qalıp, onunla 1,5 milyon dolları cərimanı qoyğan. Bu səbəblər tüpəylidin növbette işki dövlətinin münasibeti ciddi keyfiyyatı durmaqda. Raimondo Prezident Joe Biden kabinetinin yakınqı aylarda Xitay'a qılğan 3-cü ministeri bulup, ötken aylarda Amerika Taşqı İşlər Ministeri Antony Blinken ve Maliyyə Ministeri Janet Yellen Xitay'ını ziyaret qılğan idi. Xitay Saudi Ministerliği aldınqı hafta elan qılğan bayanatıda Raimondo'nun Beijing ve Şanghay'daki ziyareti jarayanıda ijabi söhbətleşişini ümit qılıdığanlıqını tört göz bilen kütüvatqanlıqını bildirgen idi. Bayanatta söhbətinin Amerika-Xitay Saudi münasibeti, Amerika karxalları yoluqqan xiris ve həmkarlıqının yüşürün sahalarına münasibetlik meselelerini öz içiga aladığanlıqı bildirilgen idi. Raimondo ilgiri Xitay'a onlarının Amerika Pentexniki şirketlerini nişanlaş usulü ve aqli mülük hukukuğa hürmet kılmaslıq meselesinin ciddi endişe kılıbatkallıqını otturgu koyduğallıqını, şunlıqlı Xitay bilen Saudi yolunu tepişini xalaydıqallıqını etkan idi. Raimondo mayda Xitay Saudi Ministeri Wang Wentao bilen körüşüp, uzundun buyan iki devlet otursudaki tüncü kabinet derecelik uçuruşunu ötküzüp, Soda məbləğ seliş və eksport siyasi qatarlıqlarını müzakirə qılğan idi. Amerika Dövlət Bixatirlik Məsləhətçisi Jack Sullivan aldınqı həbdə Raimondo'nun Xitay ziyarəti haqqıda toxtulub, Amerikanın Xitay bilən iqtisadi əlaqını üzüş yəki Xitayının iqtisadi tərəqqiyatını acizildişini diyoxluqını, bəlkə xətərini azildişini məqsəd qılıdığallıqını təkidləgən idi. Xitaydakı 10 ölkədə ciddi halət elan qılındı. Xitayda höl yığın miqdarının eşib gitiş endisi səbəbidin 10 ölkədə ciddi halət elan qılındı. Xitay kəlkündün müdafiyanış və quruqaqçılıqı təqabildiriş işxanısından bildirişcə, Xitayının şimali, otdura, ğərbi cənubidiki Shandong, Shanxi, Sanxi, Jiangsu, Anhui, Hunan, Hubei, Sichuan və Guizhou ölkələrdə şundaqlı mərkəzgi bivasta qaraşlıq ölkə dərəcəlik Chongqing şəhərində 4-cü dərəcəlik ciddi halət agahlandırışı çıxırılğan. Agahlandırışqa asaslanğanda bu rayonlar həbdə axırıda şiddətlik höl yığınının təsirgə uçuraydıkən. Bu rayonlardaki köplügən dərya iqıllarda kəlkün və tağ gömürlüb çüş xəvbi bar ikən. Xitay ciddi əhvalğa təqabül duruşunu başqırış ministerliği alaqadar yerlik uğrullarğa öl yığın əhvalini közütüb xətər asıdaki rayonlarının ahalilerini uyğun yosundu tarqaqlaşdırış doğruluq yol yoruq çüşürgən. Yaponiya, Amerika, Avustraliya və Filippin Cənubi Dənizde manevr ötküzdü. Xitayının rayonda künseri küçüyüvatqan paaliyetlerine karşı Amerika ve İttibaqdaşları birleşme manevrlerini özlüksüz devamlaştırmaqda. Bunun cümlesinden Yaponiya, Amerika, Avustraliya ve Filippin Cənubi Dənizde birleşme manevr ötküzdü. Kyodo xəbər agentliqinin xəbər qilishçə Yaponiya Dövlət Müdafiye Ministerliği Azad ve Uç Hindi Tiniç Okyan üçün həmkarlıqını küçəyitiş məqsidi ötküzülgən manevrdə Qoğulab Zərbi Bərgücü Paraxoti Samidari ve Dövlətinin ən çoğun Qoğulab Zərbi Bərgücü Paraxoti İzumi'nin
31 avgustgacha Filippinning Manila portiga langar tashlaydiganligini bildirgan. Manevrga Amerika Deniz Armiyasining ko'chma xabarlash paroxoti, Avstraliyaning Canberra paroxoti va Anzac qo'g'dug'ichi paroxoti hamda F-35 urush ayroplanlari va Filippin Deniz Armiyasiga tabi urush paroxoti Davao del Surmo qatnashgan. Yaponiya, Amerika, Avstraliya va Filippinning davlat mudofaa ministrlari tunji qitim iyun ayida Singapurda ko'rishgan edi. Tinch okeanning g'arbidagi Sharq-Janubiy Osiyo zaminini dengiz okean bilan tutashtiradigan Janubiy dengizga qirg'oqdosh davlatlar mustaqillikka erishgan 2-chi dunyo urushidan buyon rayonda egalik huquqi talash tartishi uzilmay davomlashmoqda. Xitoyning rayonda kunsiri kuchayotgan faoliyatlarga qarshi Amerika va ittifoqdoshlarining birlashma manevrlari mo uzluksiz davomlashmoqda. Nigerdagi harbiy o'zgarishning keynida Xitoy bilan Rossiya bormi? Nigerda Fransiya askarlarining chiqib ketishini talab qilgan kishilar atigandan tortib poytaxt Niamedagi Fransiya harbiy bazasi atrofida namoyish qilmoqda. Turkiya Avaz radiosining xabarida bildirilishicha, Nigerda Xitoy, Rossiya va Shimoliy Koreya bayrog'ini ko'tarib olgan kishilar Fransiya askarlarining chiqib ketishini talab qilib namoyish qilgan. Yerlik manbalardan elingan ma'lumotlarga asoslanganda namoyishchilar Fransiyaning Niamey bosh elchisi Selyevantning 101 Niamey deb atalgan Fransiya harbiy bazasi panohlanayotganligi sababidan sahar vaqti 5:30 dan tortib baza atrofida saqlab turmoqdi ekan. Namoyishchilar Niger bayrog'idan boshqa Rossiya, Shimoliy Koreya va Xitoy bayroqlarini lapildatgan bo'lib, Fransiyaga la'nat bo'lsin va Fransiya askarlarini xolimaymiz degan lozunkalarni ko'tarishgan. Nigir Tashqi ishlar ministrligi bosh elchi Silivanitning 25 avgustda chegaradan chiqib ketishi uchun 48 soat muhlat bergan edi. Bosh elchi Silivanitga berilgan muhlat shu yer vaqti 19 toshqan bir vaqtda Fransiya elchixonasi oldida yo'li qo'yilgan bexatarlik tadbirlari diqqat qo'zg'agan. Nigir harbiy hukumati bosh elchi Silivan davlatdan chiqib ketmagan ahvolda Fransiya elchixonasi va Fransiya harbiy bazasini elektr, yemak-ichmak va yiqilg'i bilan ta'minlashni to'xtatganligini e'lon qilgan. Ma'lum bo'lishicha, Fransiyaning Nigerda taxminan 1500 askari va xalqaroliq Diori Xamani aerodromi atrofida bir harbiy bazasi bor ekan. Nigerda 26 iyul hokimiyatni tortib olgan harbiy hukumat Fransiya bilan imzolangan 5 dona harbiy hamkorlik kelishimining amaldan qoldirilganligini e'lon qilgan edi. Hurmatli ko'rmadirmiz, shunday qilib bugungi xabarlarimiz shu yerda oxirlashdi. Ayrim programmamizni ko'rishguncha aman bo'g'aysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.